Bağır konağından çık dedi. Yürüdü indim, eniştin sızan sen. Bağır çıkıp git etpem, ben seni anakam anakam işgül etpem. Kirme beni konağına gel. Dem beni bakırıp söküp taşım. 20 oktyabr günü menge uçeska öyle telefon kılın beni konağına çakırışken. Beni ıskırt dedi, calapsan dedi de menge tutmak kılıp yana boşta geplerim bunu yazıp taşıyın. Şun kırışınca karamazdan içki işler menge cinayi şatışı var ya. Tuman hakimimizge varıp bahtiyor ki beni apalıyım, menge tutmak kılıyak kaldımiyiz. Degenimde beni üstümden gülüp, ben hiçin sakılanmıyım ben dedi. Beni konumdan hiç nasıl kemiyedi dedi. Soğuk konu yok ki zil boyuşken benim. Maç doktora sen olsa seni join. Ona oturup hani içi de deyken bitti. Hani sen de rakam kıl deyim. Aşık oturup dur deyim. Sun kamarı yeminle bağladı. Sun kamarı yeminle. İçi donma yapar. Ben o hatılık içi donma yapar. Ken sun kamarı yeminle olmaya ozdurdum. Ozumu boğup öldürem ben deyim. Ne ölem ben dedim. Kim böyle cevap verer dedim. Beni bitti bulayet hakemimge. Borup dardımı ait koygen için kamayken insanlar. Beni hazır yok bu arada. Üçte bolam kimge kaladı? Beni öldürüp yok bu arış geçe boradı bura. Tümay hakimimiz fakat odanın üstüden güladı. Geçişti, bilmiyim. Fakat üstüden güladı. Ben bilmiyim ben, mi aralaşmıyım ben deyip oturadı. Ağalan bora, selamu aleyküm. Mimir Pozilova'dan Noza, 1995 yılda Andijon tumanida tug'ilganman. 3 nafar voyaga yetmagan farzandim bor. Qonuniy ajrashganman oilamdan. Otam vafot etgan, oilada yolg'iz farzandman. Onam nafaqada. Meni murojaatim hurmatli prezidentimizga. Men juda ham qattiq aniga tazyiqlar orasida qoldim. Judayam qiynalib ketdim doğrusu. Çıkışka majbur boldum. Şu ijtimoiy tarmoq orqali murojaat qilishga majbur boldum men. Men 2022 yil 15-oktyabrda o'zim ish topa olmaganim sabab ishsiz edim. Viloyat hokimimizga murojaat qildim. Viloyat hokimimizga borib murojaat qilganimda meni kreditli uyim bor, uni to'lashim kerak, 3ta bolalarim bor, boqishim kerak, alimentimni ololmayman. Menga ham kreditimni to'laydigan, ham bolalarim boqadigan ish qilib bering deb men iltimos qilib murojaat qilganman. Qilganda viloyat hokimimiz meni tushunib, to'g'ri aytyapsan, uni ham qilishing kerak, buni ham qilishing kerak, senga kuch-quvvat bersin, bo'ldi qizim, ish topib beraman senga degan deb tuman hokimi, Andijon tuman hokimi xotin-qizlar bo'limida ishlaydigan Ahmedova Fazila degan ayol kelgan. Kelib, u ayolga topshiriq qilgan viloyat hokimimiz. Topshiriq qilib, sen borib ishga joyla degan. Xo'p deb va'dani qo'yib berib viloyat hokimimiz oldidan olib chiqib ketgan. Hop chiqib ketdim, menejerga bor, o'zing boraver qaytga borsang, men seni olmayman. Men ishlarim bor, tadbirim bor, men Asakada bormayman, bor o'zing bor deb jirkib tashab ketgan. Oke, mayli hop dedimda yo'lda kelyotib o'yladim. O'ylab uyimga keldim, uyimga kelib Fazila topaga telefon qilganman. Opa, menga nomerini bering, u tadbirkordi. Men o'zim gaplashaman, o'zim ish so'rayman deganman deb telefon qilganimda men ruldaman, men o'zim qaytaraman senga degan. Keyin xo'p mayli deb yarim soatcha kutganman telefonni. Telefon qilmaganda men yana qaytarib telefon qilganman. Chunki u kuni shanba kuni bo'lgan, yakshanba bo'lsa ham uchrasam, men dushanbadan ish boshlayman degan maqsadda. Keyin telefon yana qaytarib qildim. Qilaverasanmi menga hadib qilma deyapman senga deganda, opa menga nomerini bering, men o'zim uchrayman, mayli siz bormay qo'yavering. Agar vaqtingiz bo'lmasa desam, yo'q men nomerini ham bermayman, seni olib bormayman ham degan. Deganda men keyin qaytib chiqib yana hokimimiz istaganman. Hokimimiz istasam men istagan joydan boshqa joyga chiqib ketib qolgan, men topa olmayman. Keyin uni orasida onam telefon qilgan bu ayolga. Nimaga singlim buni tushunmayapsiz? Agar siz ham buni holatida bo'lganingizda ozgina bo'lsa ham tushunar edingiz degan. Keyin tushunadiganmassiz qizingiz
deb bu yoqda boshqalarga ham telefonni ko'rmasdan gapirib tashlagan. Keyin men uyga qaytib keldim. Kelib oldiga bordim. Kirib, "Opa, o'zi meni olib bormadingiz. Men qachon sizlarni tushunmadim, sizlar u meni tushunmayotgan." desam, "Bor xonamdan chiq" dedi. Diyordu, "Endi meni eshitdingiz ham, bor chiqib ketyapman, men seni anaqa manaqa ish qilyapman. Kirma meni xonamga." deb meni baqirib so'kib tashladi. "Bo'pti, xo'p" dedim. "Rost dedim, topshira bajarmas ekan, bo'lmasam bormayman" deganman. "Sizni ishingiz bor-da, opa" desam, "Meni ishim bor, Allohga shukr. Senlarda qadam bo'lsin ish. Ahvolingni qarash" degan. "Ha, bo'pti, qorni ochdi, qorni to'g'di, qorni och bilan nima ishi bor?" deganman, chiqib ketganman. U yerdan chiqib ketib uyimga qaytib kelganman. Qaytib kelganimda 20-oktyabr kuni menga uchastkovoy telefon qilib, meni xonasiga chaqirishgan. "Dilnoza, siz ustingizdan ariza tushgan" deb. Chiqsam, Ahmed va Fazila menga tuhmat qilib, yolg'ondan meni isqirt dedi, jalabsan dedi deb menga tuhmat qilib, yana boshqa gaplar ham bor, yozib tashlagan. Tushuntirishimga qaramasdan ichki ishlar menga jinoiy ish ochishgan. Keyin meni tergovga chaqirdi, tergovga chaqiraverdi, chaqiraverdi, kechasi 10 da ham chaqiraverdi. Meni bosh onamdan boshqa hech kimim yo'q. Onam kasal edi. 3 bolam men tergovga qatnanib ko'chada qoldi. Ko'chada xoru zor bo'lib, sarson bo'lib, gripp bo'lib qoldi bolalar. Noyabr oyi edi. Gripp bo'lib qolib ko'chada qolishdi. Och nahor qop ketdi bolalarim vaqti kesib. Keyin oradan kunlar o'tib, men o'zim ish istab yurdim. Uyga, buyga, suhbatga borib o'zim uchun ishlayman deb ish istab yurganimda, kech payt soat 7-8lar o'rtasida tergovchi telefon qildi. Telefon qilib, "Ertaga soat 10 da kelib menga uchrab keting" deb aytdi. Men "Xo'p" dedim, telefonda o'chirdim. Ertasiga 10 da bordim yoniga. Borganimda, "Sizni sutkacha uy qamoq ehtiyot chorasi qo'llaymiz sizga" deb aytdi. "Nimaga asoslanib qo'llaysizlar?" desam, "Men shunaqa bo'lib qoldim" dedi. Buni orasida nachalnik Melisa Xivoldinov Dilmurod akaga murojaat qildim. U meni sektor rahbarim. Kirdim yoniga, "Dilmurod aka, men demaganman. Menga tuhmat qilishyapti. Siz olib qoling meni" dedim. Desam keyin, "Endi degan" deyapti-da, "uyu buyu" dedi. Buni orasida men tuman hokimimizga murojaat qilganman. Tuman hokimimizga borib, "Baxtiyor aka, meni olib qoling, menga tuhmat qilyapti xodimingiz" deganimda meni ustimdan kulib, "Men hech narsa qilolmayman" degan. "Meni qo'limdan hech narsa kelmaydi" degan. Sovuq xonaga o'tkazib qo'yishgan. "Meni mana shu yerda o'tirasan, o'zi seni joying, ana turmani ichida, lekin bo'pti, mayli senga rahm qildi, mana shu yerda o'tirib tur" degan. Sovuqda qolib ketdim. Soat 6da shu kuni, 23 noyabr soat 6da meni yopiq sud qilishdi. Yopiq sud qilib, 6da sudga chiqdik. Uning ichida onam meni kutib sovuqda, sovqotib ketganidan, diqqat bo'lganidan bechara hushidan ketib qoldi. Ichki ishlarni darvozasini oldida hushidan ketib qoldi. Uy ichkaridan chiqib birortasi yordam bermadi. Yaxshiyamki, yonida ikkita sherigi bor edi. Ular skoriy chaqirishdi. Naryodan biroq issiq choy olib kelib bergan, shunaqa qilib ukollar qilib o'ziga keltirishib olgan onamni. Onam bir o'limdan qaytdi. Keyin meni ikkinchi qizim 40 istimada istimalab yotdi. Onam olib chiqay desa oyog'i sinib qolgan, yura olmaydi. Menga mumkin emas, qamab qo'yishgan. Burni bir 5 mahal, 6 mahal qonab yotdi. Keyin sudurga berib yuboray deyakanda ham skoriy chaqirdi, qaratdi. Men baribir dori yozib bergan, dori olishimiz kerak. Yana meni sektor rahbarimga telefon qildi, boshqa qiladigan inson yo'q edi. Menga telefon qilib, "Manaqa alimentini undirishga siz yordam bering" deb aytganda, "Bo'pti, opa, men gaplashaman, gaplashaman" deyorgan. Keyin, "Dilmurodjon, har doim mana shu gap, gaplashaman deyapsiz, lekin bolani holati yaxshi emas. Biz qiynalyapmiz uyda. Meni bolam bekorga boshqa joyga borib murojaat qilmaydi ekanda. Shunaqa gaplashaman, gaplashaman bilan hal bo'lmaydi ekanda.
bolamı xolatı yomon agar biror narsa bo'lsa men ham indamay o'tirmayman degan. Uning ichida men to'g'risi stressga tushib qoldim, ruhan ezilib ketdim. Kechik bir odam bolalarim yig'layapti nimayimiz deb. Menga oson bo'lmadi 17 kun ichida. Men o'zimni jonimga qasd qilishga ham bordim. Sumkamni reminni bordi, sumkamni reminni chidolmayapman, men ohatlikka chidolmayapman. Kim sumkamni reminni olmay o'zimni bo'g'ib o'ldiraman dedi. Men o'laman dedim, kim bola javob beradi dedi. Desam ki, ayam koy bolam kolumdan şu bugün. Yok dedim ya, uzun öldüremen kereymez. Beni şu derece geç, op git boş. Ki ayam yanına çelim elise, dilim oldu Xvaldinov ki telefon kıldı. Bana bolam, ne makı boy değil, uzun öldüremen de yaptın. Ne makı geliyle bu, kaysi günü oku için buna kıl değil bolam. Desem, min bol ezgi üyet büyütke boruma degen ben, bor yanı için kıl değil dedi. Doğdu, Boris ayıp mı? Ha, o zile hareket kıbırmayapsılar o. Degende ki, telefonda uçurdu da, uçuz kovay kirgizi vardı. Balkarı uzunu bir onla sakıp olmasın dedi. Bula akıbatın umuma oylamaydı. Bura oç kolamı, öledi mi, koladı mı bulaydı kızığı yok. O oyligini alıp yaşasa bu oldu. Hammasını korunu tok, çünte gidip ulu bor. Suddan telefon buldu. Kemin uçuz kovayla op çıktı. Uyda Ahmed va Fazilatga gap berildi. Uyda meni degan deb tuhmat qildi. Yana to'rtta guvohi bor edi. Shu mahallada xotin-qizlar bo'lib ishlaydigan to'rtta ayol bor edi. Shu ayollar degan, bu degan biz bor edik deb menga yolg'ondan guvohlik berishdi. MFA raisi Azizbek mana ajab bo'ldi. Tilini qisib qo'ydik. Endi hech qayerga borib murojaat qila olmaydi deb ko'chada men haqimda bo'lar bo'lmas gaplar tarqatib yurgan. Xo'p, men yomonman. Sizlar yaxshisizlar. Mendaqa yomon inson bilan ishlaydimi bular? Oqsoqol shunaqa bo'ladimi? Mahallamiz rais Azizbek meni lichkamga yozgan. Начальник келді, сізі, сіз провокация үргіз япсыз, дейшті. Шында начальник сізі, ха, ділназаны ескерім апты да, турмаге қайтар бар елі, деді, деп айтты. Мен турмаге кіргенім ел, халы турмаге қайтарылар деген ішам қыгенім ел. Инда маста үйді тінч отырген одамды, нафсоня тегі-тегі, моральны езішні еті. Бұр айсылай қайтке қарай апты. Xo'p, meni boshqa joyga chiqib murojaat qilishimni xohlashmayapti. Meni kim eshityapti? Meni hech kim eshitgani yo'q. Men ruhiyatim sindirish bo'la maqsadi. Ruhiyatimni sindirib, bilmayman, oxiri nima. Meni hali nima deydi? O'ldirib yuborish oxiri shu bo'lsa kerak bo'ladi niyati. O'ldirib yuborish menimcha bo'lardi niyati. Meni bitta viloyat hokimimga borib dardimni aytib qo'ygani uchun qamayotgan insonlar meni hozir yo'q qilib yuboradi. Uchta bolam kimga qoladi? Meni o'ldirib yo'q qilib yuborishgacha boradi ular. Chunki hozir mansabidan foydalanib, ta'zif o'tkazib, tuhmat qilishyapti menga. Xotin-qizlar qayerga qarayapti? Mahalla raisim, mahalladagi xotin-qizlarim qayerga qarayapti? Nimaga men bilan ishlashmaydi? Nimaga meni eshitishmaydi? Tuman hokimimiz faqat odamni ustidan kuladi. Eshitishdi, bilmaydi, faqat ustidan kuladi. Men bilmayman, men aralashmayman deb o'tiradi. Hurmatli prezidentimiz, hurmatli viloyat hokimimiz, iltimos sizlardan, bularga ham chora ko'rib beringlar. Bularni nima uchun ishga qo'ygansizlar? Xalqni eshit, xalqni ichiga kir deb ishga qo'ygansizlar. Xotin-qizlar nima uchun o'tiribdi? Meni himoya, xo'p, men ular uchun yomon bo'lsam meni to'g'ri yo'lga solsin, men bilan gaplashsin, meni eshitsin, men bilan ko'ngildan gaplashsin. Men bilan gaplashmaydi, eshitmaydi. Yugurib borib qamashni harakatini qilishadi. Ishdan olib berishingizni so'rayman bo'lar. Bizga insofli insonni qo'yib berishingizni so'rayman. Odamni tushunadigan, odam bilan ishlaydigan, qamab qo'rqitmaydigan boshimizni ziladigan hokim, nachalnik, xotin-qizlar qo'l berishingizni iltimos qilib so'rab qolaman.
Bugün men jabrlandim. Ertaga boshqasi ham jabr ko'rishini xohlamayman.